O'zbekistonda eshitmagan narsani bugun eshitaysizlar mendan. Qarang, amerikanskiy suv filtr 1, 2, 3, 4, 5, 6 bosqichdan o'tadi. Membranasi 75 lik bo'ladi. USA. Necha foiz tozalab beradi filtr? Bu 100% tozalaydi. 100% tozalaydi. Apparib ustona o'tib turgan bolalar aytadi, "Vobshe dedi, sho'r suvlanam dedi, chisti tozalab turibdi." Isi bornam yo'q edi, hammasini. Bahasi 6 million 900 7 million sotilib turgan. Bochoqqa 10 litr oladi. Ichi demir xilisi bo'ladi buni. Simisididan qaranglar, demir bormi, ajoyibina ko'rib turganlaringiz. Yangilar bo'lsa, halqa bo'lsa, yetdi tamom. Dahshat narxida qo'yib beraman. 1 million 300 ming so'mdan. 1 million 300 ming so'mdan qo'yib beraman. Yetdi. Qaysi viloyatda bo'lishingizdan qat'iy nazar, halon yeringizni so'rab ko'ring. Bu narsa 6 million 900 7 million sotilib turgan amerikanskisi. Qoraqalpoq, Xorazm, O'zbekiston bo'ylab dastlab ketib beramiz. Ustanov shuni ichida. To'lka etijak ishingiz uyingizga boradi, mazali suv chiqqandan keyin olib borib o'rnatgan bolalarning qo'lidan 1 million 300 ming so'm pul berib berasiz. Kunda necha litr suv chiqaradi buni? 380 litr chiqarib beradi. 380 litr suv chiqarib beradi. Sho'rni, isiboni, xlorni chist etadi. Qachongacha qo'yib berasiz bu aksiyani, xudo xohlasa? 31dan ketdi. 31-dekabrgacha. Kim olsa o'tadi. O'zbekiston bo'ylab dastavki. Katta ina, ko'rib turibsizlar. Amerikanskiy, originali. Katta narsa bu. Yetdi. Shoshib qolish kerak. Videoni ko'proq tarqatib qo'yamiz.